Aziz YouTube kuzatuvchilar, darvozaxonamiz bo'lyapti. Samarqand shahrida Motoritda 5,5 sotixlik hovlimiz sotuvga chiqdi. Sayfullo TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz. 6 ta xonasi bor. Ko'rib turganlaringizdek bu tomon bo'ladi zelyonniy zonasi, mana daraxtlar ekilgan va bu tomonda azobnachilar podval qismi ham bor. 6 ta xonasi joylashgan, ko'rib turganingizdek mana. Bu tomonda ham xonalari, kirish qismi. Bu tomonda yuvinish xonasi va hojatxona. 5,5 sotixlik hovlimiz sotuvga chiqdi azobnachilar. Samarqand Motoritda joylashgan. Sayfullo TV sizlar uchun mana shunday xonalarni, hovlilarni sotuvga chiqaryapmiz. Azobnachilarimiz mana ko'rib turganlaringizdek hojatxona va yuvinish xonasi. Mana azobnachilar. Yuvinish xonasi, hammom. Shinamgina hovlimiz sotuvga chiqyapti. Kimga qiziq bo'lsa ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Yana qolgan ma'lumotlarni ham ekranda to'liqroq qilib yozib qo'yamiz. 5,5 sotixli hovlimiz Motorit territoriyasida sotuvga chiqdi. Darvozaxona kirish qismi bo'ladi. Bu tomonda esa oshxona bor. Azobnachilar zelyonniy zonasiga ahamiyat berasizlar. Agarodni zo'r qilib qo'yishibdi. Daraxtlar ekilgan. Bu tomonda olma, bu tomonda yana daraxtlar bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Kimga qiziq bo'lsa bu tomonda mana ayvon qismi ham bor. Azobnachilar kimga qiziq bo'lsa ekranda telefon nomeri yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni kuzatib boring. Azobnachilarimiz 5,5 sotixli hovlimiz, narxi 205 ming, saldosi bor. 205 ming AQSh dollar so'rashyapti. Motoritda joylashgan 5,5 sotixli hovli sotuvga chiqyapti. Kimga qiziq bo'lsa ekranda telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni kuzatib boring. Sayfullo TV sizlar uchun mana shunday hovlilarni sotuvga chiqaryapmiz. Bu tomonda bo'ladi spalni. Mana yotoqxona, ko'rib turganingizdek mebel jihozlari bilan jihozlangan 6 ta xonasi bor. Podval qismi ham bor bu tomonda. Mana podval qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'pchilik podvalni ham ko'rsating deyshadi. Uy bor deganimizda podval qismini ham mana chiroqlari yoniq, ko'rib turganingizdek mana shu yerda podval qismi ham bor. Azobnachilar bizni kuzatib boring. Fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azobnachilar, Sayfullo TV sizlar uchun mana ko'rib turganingizdek yana bir kvartiramizni sotuvga chiqaryapmiz. Bir xonali kvartiramiz. Bu tomon bo'ladi eshikdan kiraverish. O'ng tarafda esa bir xonamiz joylashgan. Bir xonali kvartiramiz Samarqand shahar Brilliant City'ni orqasida joylashgan. Azobnachilar, xonalari keng, ko'rib turganlaringizdek. Hozir hojatxona yuvinish qismini ko'rsatib o'tamiz. Ana hojatxona qismi bo'ladi. Narxi 37,500 dollar so'rashyapti, saldosi bor. Bu tomon esa oshxona qismi. Gaz, svet, suv muammo yo'q. 3-etajda joylashgan. Ana shu bir xonali kvartiramiz. Bu tomon bo'ladi eshikdan kiraverish qismi. Azobnachilar, Samarqand shahrida mana shunday kvartiralar qidirayotgan bo'lsangiz, ekranda telefon nomeri yozib qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar. Mana kvartiramizni ko'rinishi, bir xonali kvartira. 37,500 dollar saldosi bor. 3-etajda joylashgan. Bizni kuzatib boring. Sayfullo TV kanaliga obuna bo'linglar. O'zingizni fikringizni yozib qoldiring. Ko'rib turganlaringizdek YouTube'da mana shunday kvartiralarni sotuvga chiqaryapmiz. Bizni kuzatib boring. Bu videoni kvartira qidirib yurgan do'stlaringizga yuborib qo'ying.